kun tartibidagi masalaga o'tishdan oldin butun xalqaro hamjamiyat va xalqimizni o'ylantirayotgan masalaga alohida to'xtalmoqchiman albatta hamma hududlarga rahbarlarga yanvardan beri tushuntiryapmiz hozirgi ko'rib turganimiz dunyoni bir yuz oltmishdan ortiq mamlakatida xavfli kasallik koronavirus infeksiyasi tarqalyapti va bironta davlatga bu koronavirus kirmaydi deb hech kim ayta olmaydi nimaga desangiz bu haqiqatda bir balo hamma davlatlarni og'ir ahvolga solganini hammamiz ko'ryapmiz jahon miqyosida kasallanganlar soni bir yuz to'qson ming nafarga yetdi sakson bir ming nafardan ortig'i tuzaldi yetti yarim ming o'lim holati qayd etildi kasallik kengayib ketgani sababli jahon sog'liqni saqlash tashkiloti uni pandemiya deb e'lon qildi ming afsuski bu yuqumli kasallik mamlakatimizni ham chetlab o'tmadi va bizga ham chetdan kirib keldi mana hammalaring xabarlaring bor virusga chalingan bemorlar soni o'n besh nafarga yetdi bu ofatning tarqab ketmasligi uchun hamma choralarni ko'ryapmiz va hozirda olti mingga yaqin kishi karantinga olingan topshirig'imga ko'ra hammalaring xabarlaring bor bosh vazir rahbarligida maxsus respublika komissiyasi tuzilgan har soat har daqiqa manga ma'lumot beryapti nima kerak bo'lsa qaysi tashkilotlar bo'yicha hamkorlik nuqtai nazaridan bosh vazir bosh bo'lib shu masalalarga harakat qilyapti lekin baribir biz katta davlatmiz xalqimiz katta mahallar soni katta agar mana shu selektorda o'tirgan rahbarlar hokimlar to'rtta sektor <laughs> rahbarlari shunga ogohlik bilan qaramasak bu narsani oldini olish juda qiyin bo'ladi mana kecha juda yaxshi savol javob bo'ldi to'rt soat besh soat hamma masalaga ochiq javob beryapmiz hech qanday yashirayoigan joyimiz yo'q yashirmaymiz ham hammaga shuni aytmoqchimanki ko'p odamlar tushunmayapti bu holatni lekin tushuntiramiz qonun bor joylardagi hokimlar ham qattiq qo'l bo'lib qulib kalitlash kerak chegaralarimizni kerak bo'lsa ichki turizmni ham yopish kerak ichki qatnovni ham yopish kerak koronavirus o'tib bo'lsin keyin hamma narsani joy joyiga qo'yamiz mana kecha hazrat o'zlari chiqib televizorda aytdilar juma namozlarimizni ham hammasini uylarda o'qiylik dedi ibodatimizni uyda qilaylik xudo taolodan iltijo qilaylik bu balo yurtimizdan tezroq chiqib ketsin deb aytdilar mingdan ming rahmat ashuni hamma rayon shahar viloyat rahbarlari yig'ilishib odamlarga shu mehmonlarga borishdi katta katta joylarda uchrashishlarni bir 10-15 kun cheklab sabr toqat qilaylik shuni hammamiz aytsak bo'lmaydimi shuning uchun odamlar gavjum joylarda ta'lim maskanlari konsert zallari mashidlarda ommaviy tadbirlarni cheklash choralari ko'rilmoqda jumladan 16. oltinchi martdan boshlab barcha ta'lim dorgohlaridagi 8 million 300 yuz ming farzandlarimizga ta'til e'lon qildik 80 ming talaba markazlashgan holda yashash joylariga jo'natildi majbur bo'ldik bizga sog'lig'i kerak bularni har bir hududda hokimlar rahbarligida maxsus shtablar tashkil etilgan epidemiologik vaziyat bo'yicha har soatlik har kunlik ma'lumotni tezkor tezkor tahlil qilyapmiz har kuni mutlaqo boshqacha xitoyni tajribasini o'rganyapmiz mana juma kuni xitoy bilan video selektor o'tkazamiz mutaxassislar bilan biz iltimos qildik ular tajribadan o'tgan u tajribani tezroq olib kelishimiz kerak ularga iltimos qilyapmiz kerak bo'lsa yana mutaxassislarni ham olib kelamiz ular hozir rozi bo'ldi bizni mutaxassislarga ham bir madad bo'ladi tibbiyot i <imitabiliyat> muassasalari favqulodda ish rejimiga o'tkazildi sihatgoh va oromgohlar karantin muassasalari sifatida moslashtirildi tibbiyot maskanlari dori darmon himoya va diagnostika vositalari bilan yetarli darajada ta'minlandi buning uchun byudjetdan zarur mablag'lar ajratildi xorijga xizmat safariga va boshqa yumush bilan ketgan yurtdoshlarimiz charter aviareyslar orqali vatanimizga qaytarilmoqda chegaralarda harakatlar cheklandi ammo transport yuk tashish to'xtagani yo'q mamlakatimizga kuniga ko'plab xorijiy va mahalliy yuk tashuvchilar kirmoqda va o'z navbatida bizdan ham chiqib ketmoqda biz epidemiya tarqalishining dastlabki bosqichida yurtimizga kasallikning ommaviy kirib kelishi va keng tarqalishini oldini olishga muvaffaq bo'ldik desak bu ham haqiqat birinchi kundan darro e'lon qilgandan men ertalabdan topshiriq berdim hamma yerni yopasizlar hamma yer yopildi nima uchun men viloyat hokimlariga topshiriq beryapman viloyatma viloyat yurishni ham 15 kun to'xtatib turish kerak zaruriyati bo'lmasa uyida o'zini salomatligiga o'zini xavfsizligiga e'tibor berish kerak lekin afsuski bu xatarli virus chegara bilmas ekan o'zlaring televideniyada ko'ryapsizlar har kuni ammo vaziyat to'liq nazoratimiz ostida ekanini yurtdoshlarimizga alohida ta'kidlab o'tmoqchiman har bir kasal ham har bir karantinni olgan ham davlat nazoratida jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va yetakchi davlatlar bilan yaqin hamkorlikda ishlayapmiz fursatdan foydalanib fidoyilik va jonbozlik ko'rsatayotgan barcha tibbiyot xodimlariga va boshqa mutasaddilarga ham chuqur minnatdorlik izhor etmoqchiman nimaga desangiz ayniqsa tibbiyot xodimlari bevosita shu bemorlar bilan muloqot qilyapti endi bizni vazifamiz bemorlarni sog'lom saqlab qolishimiz kerak eng katta masala ikkinchidan hech qaysi davlat hali koronavirusni davolash vaqtini ham chegarasini ham aniq ayta olmayapti hech kim shuning uchun biz ham izlanishdamiz mana shuni hamma bilishi kerak bugun xalqimizga murojaat qilmoqchiman bu hayotning ko'p og'ir sinovlarini va yaxshi yomon kunlarini boshidan kechirgan xalqimiz mana shu vaziyatni to'g'ri tushunib masalaga ongli yondashmoqda muftiyat rahbarligida diniy ulamolar yurtimizga tinchlik xotirjamlik bemorlarga shifo tilab duo fotihalar qilishmoqda millati tili va dinidan qat'iy nazar hammamiz yak yakdilmiz va ishonamizki bu qiyinchiliklardan albatta o'tamiz birgalikda buning uchun birinchi navbatda shifokorlar tavsiyalariga amal qilib shaxsiy gigiyena va sanitariya qoidalariga har birimiz uyimizda ishxonamizda va boradigan joylarimizda qat'iy amal qilishimiz zarur o'z oilamiz bola chaqalarimizga o'zimiz o'rnak ko'rsatishimiz kerak har birimiz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar agar o'zimiz o'rnak bo'lsak natija mutlaqo boshqacha bo'ladi har kuni tushuntiryapmiz nima qilishni televizorda ham ro'znomada ham internetda ham kasallikni yashirmasdan o'z vaqtida murojaat qilish uning oldini olishda eng samarali choradir kasallikni oldini olish nima degani kasallikni yashirmashimiz kerak faqat o'zimizga emas qo'shnimizga qarindoshimizga eng yomoni farzand nevalarimizga ham yomonlik qilyapmiz yashirish bilan ikkinchidan oziq ovqat va boshqa kundalik iste'mol mahsulotlarining narxi oshib ketmasligi uchun barcha choralar ko'rilmoqda davlat soliq qo'mitasi bosh prokuratura huzuridagi departament bu borada ishlarni kuchaytirishi kerak prokurorlar yursin bozorlarda magazin magazin odamlar sezsin davlatni nazorati borligini bu nima degan gap boshimizga tushgan shu kulfatda ular narx navoni ko'tarish buyurmaydi televizorda murojaat qilsin tadbirkorlar o'zlarini tilida murojaat qilsin hech qachon buyurmaydi deb aytish kerak kecha domla ham televizorda to'g'ri aytdilar u tadbirkor emas u qayerga boryapmiz qani bizni ma'naviyatimiz qani vatanparvarligimiz qani tarbiyamiz o'tib ketamiz bundan xudo xohlasa o'tamiz man bunga ishonaman hamma choralarimiz bor imkoniyatlarimiz ham bor bironta odamni novud bo'lmasdan saqlab qolishimiz kerak mana shu bizni yutug'imiz bo'ladi mamlakatimizda yetarli darajada zaxira mavjud xavotir yoki vahimaga tushishga hech qanday asos yo'qligini biz har kuni televideniyada ham aytyapmiz yana bir marta aytaman yetarli darajada zaxira mavjud hamma turi bo'yicha mahsulotlar ammo ko'pga kelgan bu bolaga qarshi hammamiz birgalikda bir, bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilishimiz lozim barcha davlat va nodavlat tashkilotlari muhtaram nuroniylarimiz mahalla va xotin qizlar yoshlar tashkilotlari faollari ommaviy axborot vositalari orqali xolis va haqqoniy keng tushuntirish ishlarini kuchaytirishiga ishonaman uchinchidan majburiy ta'til paytida farzandlarimiz o'quv mashg'ulotlarini davom ettirishlari uchun o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi bilan birgalikda video darslar turkumi yo'lga qo'yildi teleradio kanallarimiz yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun tariximiz boy madaniyatimizga oid ko'rsatuv va eshittirishlar yoshlarimiz uchun foydali va qiziqarli badiiy dasturlar kinofilmlarni ko'paytirishi lozim boshladilaring lekin buni yana bir marta ko'rib joy joyiga qo'yishga biz xalqimiz yoshlarimiz nuroniylarimizni sog'lig'ini saqlash uchun hamma choralarni ko'ramiz hurmatli ota onalarimiz o'z farzandlarini milliy va jahon adabiyotlarining eng yaxshi namunalari bilan tanishtirishga harakat qilsalar ayni muddao bo'lardi hozir vaqt bor shunga hammasi uyda ko'proq kitob o'qishga e'tibor qilsak to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman yana bir <laughs> muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman hozirgi vaziyatda ayrim mas'uliyatsiz haqiqiy holatdan bexabar va o'zini piar qilishni yaxshi ko'radigan odamlar turli mish mishlar va uydirmalarni tarqatishga urinadi shu munosabat bilan jamoatchiligimizdan iltimos qilaman internetda ham hammasini o'qiyapmiz qip qizil yolg'on gaplar xuddiki o'zi ko'rgandak gapiryapti yo'q u narsalar o'zbekistonda quloq solmanglar u gaplarga telefonlarimiz bor komissiyamiz bor rayonda rahbariyat bor nima savol bo'lsa hamma savolga davlat miqyosidan javob bor sarosimaga tushmaslik vahimaga berilmaslik kerak nimaga desangiz yana bir marta aytmoqchiman hamma narsa davlat nazoratida matbuot va ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri asoslanmagan ma'lumotlarni tarqatishga yo'l qo'ymasligimiz zarur bu masalani huquq targ'ibot idoralari ham alohida nazoratga olishlari lozim chora qattiq bo'ladi nimaga desangiz odamlarni sarosimaga solish bu ham qonunlarni buzish bilan teppa teng shuning uchun ularga jinoiy javobgarlik qo'llanadi kim bo'lishidan qat'iy nazar yana bir muhim masalaga barcha mutasaddilarni e'tiborini qaratmoqchiman bugungi kunda respublika sanitariya epidemiologiya xizmatini tubdan isloh qilish va faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha ishchi guruhi tomonidan alohida qaror loyihasi tayyorlanmoqda mazkur xizmatning asosiy faoliyati tibbiy va sanitar barqarorlik jamoat salomatligini ta'minlash kasalliklar profilaktikasi va sog'lom turmush tarzini tashkil etishga qaratiladi buning uchun viloyat hokimlari joylardagi sanitariya epidemiologiya muassasalarini birma bir məbir, aylanib aniq reja berasizlar laboratoriya diagnostika tibbiy vosita va jihozlar bilan ta'minlaganlik darajasi kadrlar salohiyati oylik maoshi kabi muammolarni chuqur o'rganishimiz zarur bosh vazirimiz aripov mazkur masala ijrosi uchun shaxsan mas'ul bo'ladi asosiy masala aholi salomatligi uchun mablag'ni ayamas kerak jihoz topamiz olib kelamiz remont ham qilamiz eng mani qiynayotgan narsa mutaxassis yo'q mana kecha televizorda professor ayrulla mustafayev chiqdilar man juda o'zim nomimdan minnatdorchilik bildirib maslahatchini uylariga jo'natdim oddiy tilda jaydari tilda odamlarimizga juda aniq aniq uyga kelganda nima qilish kerak qanday nevaralar bilan muloqot qilish kerak ko'proq o'qish kerak qo'lni qanday yuvish kerak salomatlikka e'tibor berish kerak ko'katlarni yeyish kerak eng katta narsa oziq ovqat madaniyati to'g'risida chuqur tushuntirdi shu kunlarda mana shunaqa mutasaddilarni televideniyaga chiqarish kerak xalqimizga murojaat qilib takror aytmoqchimanki agar biz shaxsiy namuna bo'lib o'zimizni mas'uliyatimizni ko'tarsak o'zimizni mas'uliyatimizni ko'proq his qilsak tezroq vaziyatni barqaror qilishga erishamiz hammamiz birgalikda